Assalomu alaykum, habibi. Mashinani ko'rsalaringchi, Voya Free, akalar, full pozitsiyasi, eng oxirgi full pozitsiyasi. Buni monitorlarni qaranglar, chiqib tushishini qaranglar monitorlarni, mashalloh. Qarang, ko'tarilishini qarang buni. Voy akalar, вообще mashinaga gap so'z yo'q. Akalar, бежевый salon, xo'p, qaymoq rang цвет deyiladi buni, lekin бежевый. Oq bas, бежевый salon, akalar. Xo'p, qora bilan kombinatsiya qilingan. Panorama lyuklari bor, akalar, mashinani Voyah Free. Akalar, mashina 959 kilometr yurgan. Salon narxidan 3,5 ming dollar arzoniga, akalar. Xo'p, mashina 2024-yil oxirida chiqqan. Mashina qora rangda, full pozitsiyasi 2024-yil oxirida ishlab chiqarilgan. 959 kilometr yurgan, краска lari toza, mashina почти пачка, akalar. Voyah Free, akalar. Xo'p, egalari narxini 37 500 dollar deyishyapti, akalar. Bemalol biz nomimizdan chiqib baraka qilsalar ham bo'laveradi. Mashina действительно пачка. Hamma funksiyalari bor. Qanaqa funksiya иномарка ni xohlasalar, hamma funksiyalari bor, akalar. Voyah Free, akalar. Bemalol biz nomimizdan chiqib baraka qilsalar ham bo'laveradi. Nomerlarni har doimgidek описание ga yozib qoldiramiz.